assalomu alaykum bugun o'tgan darsda boshlab qo'ygan darsimizni davom ettamiz ya'ni mast tranzit yordamida rabit mqdan foydalanishni birgalikda ko'rib chiqamiz o'tgan safar mass transit, rabit mq umuman message broker nima degan savollarga javob topgandik bugun ulardan amaliy tartibda foydalanishni birgalikda ko'rib chiqamiz avvalo keling rabit mqni kompyuterga o'rnatib olamiz buning uchun man dokerdan foydalanyapman dokerda robitmqni imijini konteyner sifatida ishga tushirishlik uchun mana shu buyruqni ishga tushirasiz avvalo albatta dokerni kompyuteringizga o'rnatib olishingiz kerak undan keyin mana shu buyrug'ni berib demak robitmqni konteynerni ishga tushiriladi ko'rib turganimizdek bu yerda bir nechta parametrlar bor robitmqni default foydalanuvchii uni parolini va portlarni beriladi bitta port bu rabitemkni boshqarish uchun ishlatiladigan menejmentni porti o'n besh va ellik olti yetmish ikki esa o'zini porti ya'ni o'sha messege ning o'zini ishlaydigan porti undan keyin oxirida o'sha RabbitMQ ni aynan qaysi image asosida ishga tushirish kerakligini ya'ni versiyasi beriladi shu buyruqni berganingizdan keyin agarda u imijlar sizni kompyuterda yo'q bo'lsa bu buyruq borib Docker Hub dan ularni yuklab oladi va konteynerni ishga tushiradi endi hozir dokerni ochadigan bo'lsam mana Docker, Docker desktopda de, containers bo'limida de, ko'rib turganimizdek menda mana shu konteyner ishlab turibdi 13 daqiqa oldin ishga tushgan ekan va mana ikkita portlarini ham ko'rib turibmiz mana bu image asosida de, RabbitMQ deb nomlangan konteyner ishlab turibdi endi mana shu hostga kiradigan bo'lsak mana localhost 15672 RabbitMQ ni boshqarish management paneli ochiladi va buning uchun gest sekret pasport yordamida kiramiz demak mana ki, rabitmi boshqarish panelini oynasi ochildi bu yerda ko'rib turganimizdek bir nechta tablari bor demak overviewda mana shu qga kelayotgan xabarlar ko'rsatiladi undan keyin connectionsda rabitmqa hozir ulanib turgan barcha ulanishlar ko'rsatiladi hozircha bironta ham ulanish yo'q channelsa ochilgan kanallar ya'ni bitta connection ichida bir nechta channellar bo'lishi mumkin undan keyin exchangelar va qlar ko'rsatiladi avval ham aytganimdek rabitmqda ma'lumotni jo'natishlik uchun u ekchangega jo'natiladi undan keyin ekchangega bir yoki bir nechta qlar binding orqali biriktirib qo'yiladi mana ko'rib turganimizdek bu yerda bir, yani, bir, bir nechta avval boshdan yaratib qo'yilgan exchangelar bor direct fan out heders rabitm bir nechta turdagi har xil exchangelar mana bu ikkita exchange esa mana shu bugungi darsimizdagi demo dasturni yaratgan exchangelar hisoblanadi endi ushbu exchangelar qlarga binding qilinadi ko'rib turganimizdek bizada bitta messege degan q bor ekan rabitm panel bilan tanishib chiqdik endi keling loyihamizga o'tamiz mana bugungi darsimiz uchun tayyorlab qo'ygan loyiha ushbu solutionda 3 ta loyiha bor ekan Publisher, consumer va common degan loyihalar publisher bu xabarni jo'natuvchi loyiha ko'rib turganimizdek u spoda qilingan Consumer loyihasi unga kelgan xabarlarni ishlatuvchi ya'ni uni foydalanuvchisi common loyihasi esa mana shu ikkala loyihada ishlatilgan klasslarni saqlovchi umumiy loyiha shuning uchun ham uni nomi commen deb berilgan ko'rib turganimizdek bu yerda messege dto va rabitm setting degan ikkita klass bor ekan messege dto bu publisher konsumerga jo'natadigan ma'lumotni turi buning uchun record ishlatilgan va messege dtni id sender va content degan uchta xossasi bor ekan ya'ni publisherimiz aynan mana shu messege dto turidagi ma'lumotni mas tranzit orqali robitmga jo'natadi va konsumerimiz uni qabul qilib olib tegishli ravishda handl qiladi keling avval konsumerni kodini ko'ramiz program o'tib ko'radigan bo'lsak bu oddiy konsol turdagi dastur loyihaga app settings json sozlamadan qo'shgandan keyin mana bu yerda o'sha asosiy logika yozilgan demak konfigur servis metodda rabim sozlamalarini mana bu klassga o'qib olyapmiz rabim settings degan ya'ni rabim sozlamalari app settings faylda saqlanyapti mana bu bo'limda ushbu bo'limni nomi bilan RabbitMQ settings klassini nomlari bir xil va uning ichidagi har bir setting o'sha klassning ichidagi har bir xossaga mos keladi host virtual host username, password, user ssl va ssl amprint bu yerdagi tozlamalarda ham xuddi shunday nomlar ishlatilgan ya'ni bu yerda o'sha şey, RabbitMQ ga ulanish sozlamalari yozilgan e, host degani RabbitMQ ishlab turgan serverni nomi Bizning holatda u dokerda ishlayapti shuning uchun local host deyilgan portni bermaganim sababi chunki by default RabbitMQ 5672-chi yetmish portda ishlaydi shuning uchun portni bermadim undan keyin virtual host bu slash qo'yilgan ya'ni bu default virtual host ya'ni RabbitMQ da ham xuddi masalan sql serverga o'xshab bitta serverni ichida bir nechta instanslari ishlaydi masalan sql serverda default instanse bor undan keyin named instanselarni yaratish mumkin ya'ni server bitta bo'lgani bilan uni ichidagi virtual hostlar bir nechta bo'lishi mumkin rabitmda ham xuddi shunaqa demak bu virtual host slash bo'lsa bu o'sha işte default instansni ya'ni default virtual hostni bildiradi undan keyin mana username va password rabit ulanish uchun ishlatiladigan yani credentiallar boya esingizda bo'lsa rabitm konteyner ishga tushirishda gest bilan secret passwordni bergandik edik sifatida ularni mana shu yerda yozib qo'ydik endi mana bu ikkita sozlama agarda rabit mqni da ishga tushirmoqchi bo'lsak kerak bo'ladi aks holda uni folse qilib qo'yamiz mana bu yerda esa o'zingizga uh, sslni tamprinti yoziladi agarda sslni true qiladigan bo'lsangiz kompyuteringizda o'rnatilgan ssln tamprintini berishingiz kerak Demek bu o'sha şey, rabitmk konsumerni sozlamalari program ko'radigan yani bo'lsak mana shu sozlamalarni alohida obyektga olib olganimizdan keyin ko'rib turganimizdek ad mas tranzit degan servisni qo'shyapmiz buni qo'sha olishlik uchun konsumerimizda mast tranzitni maxsus paketlari o'rnatilgan ko'rib turganimizdek mast Transit va mas tranzit nuqta rabitem k degan paketlarni o'rnatganmiz nuget paketlarni shuning uchun biz uni bemalol yani, bu yerda qo'sha olamiz demak add mast transit va mast tranzitni sozlamalarini beramiz ya'ni avvalo konsumerni qo'shyapmiz ushbu ad konsumer generik metod bo'lgani uchun unga o'sha uni turini ya'ni konsumerni ko'rsatib yuorishimiz kerak bizni holatda messege consumer degan alohida klassimiz bor shuning uchun uni ko'rsatib yubordik va uni ostida using rabit m q deb o'sha rabit m qni hostini credentiallarni va endpointlarni berib yboramiz mana shunday qilib adman transit mana shunday koddan iborat ko'rib turganimizdek ham oddiy keling endi message consumerni kodini birgalikda ko'ramiz ko'rib turganimizdek ushbu message consumer mas transitga tegishli bo'lgan i consumer interfeysini o'zida qo'llash kerak va u konsum qiladigan ma'lumotning turini ko'rsatishimiz kerak Bizning holatda boya aytganimdek messege dto turidagi ma'lumotni qabul qilamiz shuning uchun ham bu yerda bu interfeysga message messeje ni berib qo'ydik undan keyin konsumerga logerni injekt qilyapmiz va ushbu interfeysni implementatsiya qilganimizda bu yerda de, consume degan metodni yozishimiz kerak bo'ladi demak u consume kontekst e, sifatida o'sha e, message messege ni qabul qiladi ya'ni publisher xabarni robitmqga jo'natganida va xabar konsumerga ge yetib kelganda konsumerdagi mana shu consumega metod ishga tushadi va biz uni ya'ni kelgan xabarni yer bu yerda handl qilishimiz mumkin bo'ladi ko'rib turganimizdek biza bu holatda o'sha xabarni kontentini va senderni logga yozyapmiz mana bunday qilib endi bu task turdagi ma'lumotni qaytargani uchun bu yerda completed taskni qaytarib beramiz mana consumerni ko'rib chiqdik endi keling publisherni ko'ramiz demak hozirgina aytgandek publisher bu spdonet turdagi loyiha va bu yerda kontrollerimiz bor undan tashqari program ga o'tib ko'radigan bo'lsak bu yerda mana admas transit deb o'zimizni extensionimiz ishlatilgan sbu extensionni kodi mana bu yerdagi extensionda yozilgan buni kirib ko'radigan bo'lsak mana o'sha extension va bu ektensionga servislar bilan confingni uzatib boramiz xuddi boyagi konsumerga o'xshab bu yerda ham konfinni alohida klassga o'girib olamiz rabi setting degan klassga shunda undagi xossalardan bemalol foydalanishimiz mumkin mana shunday bu yerda ham adma tranzit va uni ichida 100 rabitm u ishlatilgan demak bu publisher'ni kodlari host yordamida biz o'sha şey, hostni sozlamalarini credentiallarni beramiz agarda ssl ishlatiladigan bo'lsa e, sertifikatni beramiz va sslni ishlatamiz bu qismini tushundik degan umiddaman undan keyin at host servis yordamida message publisherni qo'shyapmiz xuddi konsumerga o'xshab buni ham rabimo qo'shib qo'yishimiz kerak bu publisher <laughs> backgroundda ishlab turadigan xizmat qilib yozganmiz uni ichiga kirib ko'radigan bo'lsak mana u o'sha dotnetdagi background, şey, background servisni merosxo'ri ya'ni bu background servis bo'lgandan keyin uni ichidagi execute esink metodiga implementatsiyasini berishimiz kerak va mana ko'rib turganimizdek bu yerda tugallanmaydigan wie lupini ichida ya'ni toki mana bu stopping token chaqirilmagunga qadar bu kod ishlayveradi har ikki soniya delay bo'ladi va har ikki soniyada mana shu bas obyektini publish publisheni chaqiryapmiz va unga argument sifatida yangi message dto uh, obyektini uzatib yuboryapmiz ya'ni boya aytganimdek publisher message dto klassiga mansub bo'lgan obyektni publish qilib ga jo'natadi mas tranzit orqali va konsumer ham aynan message dto turidagi obyektni qabul qilib uni hendl qiladi endi bu bas qanaqa obyekt deb ko'radigan bo'lsak bu iBus degan interfeysga mansub bo'lgan obyekt ekan uni ham konstruktor orqali injekt qilib yuborilgan ya'ni bu o'sha şey, mass transitga tegishli bo'lgan interfeys demak basni publish publisherni chaqirib biz mass transit orqali RabbitMQ ga xabarni publish qilib jo'natamiz undan keyin 2 soniya delay qilib ya'ni asinxron tartibda 2 soniya kutiladi va yana mana shu loop ishga tushadi va bunda loggerga yangi xabar jo'natyapman degan xabar yoziladi e, buni biz konsolga ham yozamiz mana publisherni ham logikasini ko'rib chiqdik endi keling bu loyihani ishga tushiramiz hozir ushbu publisher ham consumer ham ishga tushyapti mana ularning ikkalasi demak bu consumer, bunisi esa publisher mana konsumer birinchi bo'lib ishga tushdi endi publisher ishga tushib xabar jo'natyapti mana ko'rib turganimizdek publisher xabar jo'natishi bilan u xabar konsumerga yetib kelyapti va o'sha xabarni vaqtini e, hamda jo'natuvchisini cönet konsolga chiqaryapmiz endi mana shu ikkalasi ishlab turgan vaqtda keling boyiga boyagi ni konsolga kiramiz demak overview ga o'tamiz mana ko'rib turganimizdek klarni va messegelarni kelayotgan xabarlarni ko'rib turibmiz Connections ga o'tamiz demak bizada de ikkita connection bor bittasi publisherniki bittasi konsumerniki ko'rib turganimizdek publisher bitta kanal ochgan consumer esa ikkita kanal ochibdi va mana bu yerda tarmoqdagi trafikni qancha e, ma'lumot olayotgani ko'rsatiladi channels ga o'tamiz va channelsda ta kanal ochilgan exchange ga o'tib ko'radigan bo'lsak mana o'sha boyagi message tega degan exchange publisherimiz har doim ma'lumotni exchange ga jo'natadi va bindingsda e'tibor bering ushbu exchange message degan boshqa exchange ga bind qilingan unga kiradigan bo'lsak mana endi message degan exchange ni ko'ryapmiz bu exchenge esa messenge degan qga band qilingan buni bosib ko'radigan bo'lsak mana q, q tabiga o'tildi va message degan qni ko'rib turibmiz demak bu yerda de hozircha ready va totallar nol bo'lib turibdi ya'ni bu degani jo'natilgan xabarlarni konsumerimiz darhol qabul qilib olyapti ya'ni handl qilyapti shuning uchun e, biz bu yerda uni hatto ko'rishga ham ulgurmayapmiz endi hozir agar biz konsumerni o'chirib qo'yadigan bo'lsak unda mana bu ready sonni oshayotganini ko'rishimiz mumkin har 2 soniyada bittadan xabar ko'payib boradi toki uni konsumer olib handle qilgunga qadar u xabarlar queue da turaveradigan bo'ladi hozir uni birgalikda ko'ramiz mana konsumer konsumerni o'chirib qo'yamiz va publisher xabarlarni jo'natishni davom etaveradi Ya'ni har 2 soniyada jo'natadi bu skrin esa har 5 soniyada refresh bo'ladi mana ko'rib turganimizdek konsumer xabarlarni qudan olmayotganligi sababli qudagi xabarlar soni ko'payib boryapti endi ushbu qni durable degan xossasi bor juda yam muhim xossa agarda q durable bo'ladigan bo'lsa undagi xabarlar rabitm q o'chib yonganda ham turaveradi ya'ni durable dagi xabarlar diskga ham yozib qo'yiladi agarda k durable bo'lmasa undagi xabarlar faqat xotirada saqlanadi mana bugungi darsimizda mas tranzit yordamida qanday qilib rabitem qdan foydalanishni hamda rabitmqni ba'zi xossalarini birgalikda ko'rib chiqdik darsimiz shu yerda nihoyasiga yetdi e'tiboringiz uchun rahmat